Reja tayyor. Hozir ofisga bostirib kiramiz. U yerda odamlar bor. Qo'ling ko'tar deymiz. Keyin hammasi qo'ling ko'tardi, ularni taslim qilamiz. Keyin ularni bog'lab qo'yamiz. Seyf bor, seyf topamiz. Kodni buzib ochamiz, keyin seyfni olamiz. Uni ichida pul bor. Pulni olamiz, keyin qochamiz. Odamlar keyin bunday qaraymiz, sog' bo'l deymiz. Qo'ling ko'tar. Sanab ko'tar. Voy, bu tushirsin ey. Yo ko'tarsin. E tushirsin, chidamayman. Ukajon, nima balo bo'lgan sanga ey? Akalar, men qo'lim tushiravray, indamay o'tiraman, terlaydida. Ukajon, mana eko o'tiray. Bundan bittasi yapasang 7 kun hasharot yurasan. Terlatmaydi, hidi ham chiqmaydi, rangi ham chiqmaydi. Любой aptekada bor, juda zo'r narsa. Buni sepgan keyin o'g'ri kelib qo'ling ko'tarsa, keyin qo'ling ko'taraverasan. Ma sanga. Rahmat. Ketdik. Zo'r bo'ldi ha? Ha, zo'r bo'ldi. Pullar sandami? Yo'q, bunda emas. Olmading pullar. Yo'q, nima olmadim? Ketdik. Ha, ikkita kishi edi, ular ko'rish qanaqa edi? Bittasi oq futbolkada, bittasi kulrang futbolkada. Ana shular edi. Ukajon, sen yaxshi bilmaykaning-ku. Sandan xafa bo'ldik biz. Biz ketamiz. Ushla!